Halima Xudoyberdiyeva she'ri o'xshaydi. Men onamga razm solsam, egik daraxtga o'xshaydi. Ro'yosi ko'p dunyosida, yolg'iz u naqdga o'xshaydi. Ozg'in barmoqlari, horg'in barmoqlari. U ko'rpacha solgan so'ri tengi yo'q taxtga o'xshaydi. U ketganda ko'klam ketar. Kelsa dilim ko'klab ketar. Men emas, u yo'qlab ketar. To'kilmas shaxtga o'xshaydi. Bog'i ketgan devor oshib, arisi tinmas bol tashib, ayvonida qush uxlashib, tushga faraqga o'xshaydi. Yo'q ta'mi ozori uning, koyishlari dori uning. Bu dunyoda bori uning, bayramga, baxtga o'xshaydi.